Hamma-hammaga assalomu alaykum, do'stlar. Sizlar bilan birgalikda man Umikoman va mani YouTube kanalimga xush kelibsizlar, obunachilar. Xullas, mani YouTube kanalimga xush kelibsizlar, obunachilar. Да, bilaman. Men biroz gaplarimdan chalkashib ketyapman. Xullas, bugungi videorolikimizda biza juda ham серьёзный, juda ham obunachilar muhim bo'lgan ishni qilamiz. Да, bundan oldin esa sizlar shu videoga bitta like bosib, kanalimga obuna bo'lib, kommentariyaga esa bugungi ish nima haqidaligini bitta o'ylab yozib qoldiringlar. Ekran qarshisiga yaxshilab o'tirib olinglar, yeb ichgan narsa olib kelib olinglar. Biza bo'lmasa videoni boshladik. Xullas, nima uchun san chetroqda mana bunaqa тихонько joylarda videoni yoqding bugun desanglar, bolalar, bugungi videoni bunaqa chetroqda yoqishimdan maqsad, eng katta sababi bu, jigarlar. Xullas, menda muhim bir operatsiya bor. Manga FBRlar yozishdiki, san qishlog'ingda shunaqangi bitta yomon odam borki, u juda ham xavfli житель. Uni yutish uchun juda ham katta qurollar kerak, chunki aferist boshqa, hattoki o'zingni eng yaqin do'stlaringni qiyofasiga kira oladi va sen uni topishing kerak. Xullas, bizda u aynan 13-qishloqdaligi haqida ma'lumot bor, lekin aynan qayerdaligi va kimni ko'rinishidaligi haqida hech qanday ma'lumot yo'q. Shuning uchun, obunachilar, bu gapni hech kimga aytishim, bu gapni kimdir bilib qolishi hamda o'z-o'zidan eshitib qolishi ham mumkin emas. Да, obunachilar, hozir ko'zimga ko'rayotgan har bir narsa shubha, hattoki mana bu cho'chqa ham. Так что shuning uchun, obunachilar, sal chetroqda video yoqdim. Да, hozir man birinchi navbatda qishloqdagi oddiy ishlarni qilishim kerak, hammasini чики-пуки qilib turib, undan keyin esa, jigarlar, asta-sekin qurollar yig'ishga o'tishim kerak. Ha, bugungi videorolikimiz mana shulardan iborat bo'ladi. O'ylashimcha, obunachilar, bugungi videorolikimiz maksimal darajada qiziqarli va ajoyib bo'ladi. Hozir hamma житель lardan birma-bir so'rashib, boshqa qilib chiqamiz. Biror bir kichkinagina bir zarracha o'zgarishni sezsak ham, obunachilar, o'zinglar bilasizlar. Aytgancha, o'tgan safargi videoda bu житель larga nimadir bo'lib qolgandi. Barchasiga ana u yerda turgan yaramas yalmog'iz kampir aybdor ekan. Uni maqsadi ozgina ishi bor ekan, shu ishlarni житель larga qildirmoqchi bo'lgan ekan. Albatta, do'st sifatida yordam so'ragan paytda житель lar yordam so'ramagani uchun bu qasos olgan ekan, lekin men unga tushuntirdim, qasos bunaqa bo'lmaydi. Yordam berish bermaslik bu hammani o'zining qo'lida. Shuning uchun, obunachilar, o'zinglar tushunasizlar-yu. Так что, gapni tushundim, норм, hammasi чики-пуки bo'ldi. Xullas, obunachilar, hamma житель o'z joyida. Xo'sh, nima bo'lgan taqdirda ham, jigarlar, uyimda ham kimdir eshitayotgan, kimdir nimadir nimalardir deyotganmi bilib turayotgan bo'lishi mumkin. Так что, obunachilar, maksimalni sekinroq va qog'ozga o'rab gaplashishga harakat qilaman. Hattoki o'zimni eng yaqin do'stim, mana bu qo'shnim ham aslida qo'shnim bo'lmasligi mumkin. Ha, mana bu haqiqiy gumon ostida yuradigan bir jang desa ham bo'ladi, obunachilar. Ha, bu kichkinagina jangda men albatta omon qola olamanmi, yo'qmi? Buni hammasini vaqt ko'rsatadi. Mayli, obunachilar, hammasini kelinglar, bir boshdan boshlaymiz. Так, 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 jigarlar, osmon musaffo, osmon juda ham ajoyib. Nima bo'lgan taqdirda ham men hozir mana bu yerdagi ishlarni barchasini qilishim kerak. Ha, aytgancha, bitta suv ichib olsam yomon bo'lmasdi. Qani? Suv baribir suvda. Xo'sh. Mana bu yerda qo'shnim житель nimalar qilyapti ekan? Salom, житель, nima gap? O'tgan safargi voqea to'g'risi yomon bo'ldi-a? Ha, to'g'ri, nimasini aytasan? U bilasanmi, hattoki seni ko'rib his qilib turardim, lekin o'zimda emasdim. Ha, житель, mayli, nima bo'lgan taqdirda ham hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Xavotirga o'rin yo'q. O'ylaymanki, shunday. Mayli, charchama. Kun bo'yi biror bir muammolaring bo'lsa, menga aytishing mumkin, bilasan. Har doim yoningdaman. Yaxshi, do'stim, charchama. Bo'pti. Так, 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 jigarlar. Xo'sh, biza mana bu yerdagi kartoshkalarni barchasini endi terib olishimiz kerak bo'ladi. Mana bu yerdagi семена larni ham, sabzilarni ham, boshqasini ham, короче, ko'zimizga ko'ringan огород dagi barcha narsani tozalashimiz kerak. Mayli, jigarlar, mayli. Nima bo'lgan taqdirda ham mana bu yerdagi ishlarni boshlaylik. Gapni ko'paytirmaylik, a jigarlar. Gapni ko'paytirish bo'lmaydi-ku axir. Так, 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 так. Hozir sizlar bilan birgalikda har bitta житель larni ko'ziga qarab chiqishimiz kerak. Chunki житель larning barchasi quvnoq va ajoyib. Xo'sh. Atrofga yaxshilab qara, Umikojon. Seni hech kim kuzatmayaptimi? Hattoki o'zing ham kuzatuvda bo'lishing mumkin. Так, так, так. Xo'sh, jigarlar, mana shunday sabzini olamiz. Opa. Va mana bu yerdan kartoshkani olamiz. Hozir janob mer ko'rsa xursand bo'lib ketadi. Ha, chunki bitta ham Kartoshkani yeb bo'lmaydigan bir chiriydigan, chirib qolgani yo'q demoqchi edim. Lekin obunachilar уже ikkita borda balakatdingni. Вот sizlarga minus. Вот sizlarga emas, то есть menga minus bolalarda. Ну, mayli, nima bo'lgan taqdirda ham hammasi yaxshilikka. O'ylaymanki, hammasi ajoyib bo'lib ketadi. Xo'sh, mayli, bo'pti. Buni bu yerga tashlab yuboramiz, chunki bizga bu kerak emas. Xo'p, ana endi obunachilar hozir borib mana bu yerga janob merga bu narsalarni berib kelamiz. Assalomu alaykum janob mer, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Yaxshi, rahmat Umiko, aytgancha. Bilasanmi, kecha qilgan ishing yaxshi bo'ldi. Xabarchilarni o'ziga qaytarib to'g'ri qilding. To'g'risi, men biroz qo'rqib ketgandim. Ichimda birozgina qo'rquv bor edi. Ha, kamina bor ekan, hech narsadan qo'rqmasangiz ham bo'ladi. Axir men bu qishloqning yagona qahramoniman-ku. Mayli bo'pti, senga u yerda bir ish bor. G'orning yonida bitta-ikkita dabdala bo'lib qolgan joylar bor. Xullas, qip-qizil bor-ku, o'tish mumkin emas degan. Nima derdi uni? Ha, bilmadim. Xullas, tushundim nima haqida gapirayotganingizni. Ha, o'shalarni yig'ishtirib, omborga olib borib tashlasang yaxshi bo'lardi. Bo'ldi, gap bo'lishi mumkin emas, janob mer, albatta qilamiz. Bo'pti, charchamang. Aytgancha obunachilar, hozir menda bitta dahshat g'oya paydo bo'ldi. Balkim men hozir barcha rejalar bilan so'rashib chiqarman. Aynan nimaga so'rashib chiqishim kerak obunachilar? Dastlab o'ylashinglar mumkin. Nimaga so'rashib chiqasan deb bitta o'zinglar fikr qilib obunachilar kommentariyaga hozir 5 gacha sanagunimcha yozib qoldiringlar-da. Bo'lmasa men jigarlar sanashni boshlayapman. 1 2 3 4 5. Ha, obunachilar, agarda ahamiyat bergan bo'lsanglar, kimni ko'rsam ham obunachilar kechagi qutqaruvim haqida gapiryapti. Ya'ni kecha u yerda dahshat qilding, u qilding, bu qilding deb. Endi hamma rejimlarning yoniga borsamda, ular gapirsa, gapirsa, gapirsa va agarda orasidan bittasi gapirmasa, demak ana o'sha katta ehtimol bilan obunachilar gumondor shaxslar qatoriga kirishi mumkin. Ha, mana bu boshqa gap obunachilar. Men prosta nima deydi, kallamga qoyil desa ham bo'ladi. Mayli, kelinglar mana shuni yig'ishtirib tashlaylik, chunki undan oldingi videoimda ko'rgan bo'lsanglar obunachilar, mana shu yer, balakat qo'rqib ketdim. Shu yerdan уже g'alati ovoz chiqqandan beri ichimda bir g'alati qo'rquv bor. Aslida u ovozni barchasi uyushtirilgan. Do'stim qishloq tomonidan, ay, yaramas. O'shani deb endi hamma qo'rqib yuribdi. Oh, salom, Ritel, yaxshimisan? Yaxshi, Umiko, nimaga? Biz senga dusha rahmat aytmoqchi edim. Ha, kechagi bo'lgan ishlar haqidami? Qo'yaver do'stim, hammasi joyida. Hech ham xijolat bo'lma. Bo'pti, obunachilar, tak tak tak. Bu Ritel sinovdan o'tdi. Xo'sh, bu yerda, oh, mana bu Ritel bor ekan. Ritel, nima gap? Bugun kuni joyibi? O, Umiko, salom, yaxshimisan? Ha, yaxshi, rahmat. Nima gaplar? Ha, mana hammasi joyim, aytgancha. Kecha bizni qutqarib, yaxshi qilding, rahmat aytmoqchi edim. Gap bo'lishi mumkin emas, Ritel. Bo'ldi, bo'ldi. Nima desam bo'ladi? Hech qisi yo'q, arzimaydi. Bu qahramonligimni nima desam bo'ladi? Qahramonligim desam hozir biroz g'alati eshitilyapti. Bu o'zi arzimagan ishida. Albatta bu narsani nima bo'lgan taqdirda ham qilishim kerak edi. Tekinga bo'lsa ham, pulga bo'lsa ham, maqtovlarga loyiq bo'lsa ham, loyiq bo'lmasa ham, lekin baribir bu narsani qilishim kerak edi. Chunki sizlar meni do'stimsizlar, to'g'rimi? Albatta bu narsaga men mas'ulman. Nima bo'lganda ham rahmat demoqchi edim-da. Bo'ldi. Ha, mayli, mayli do'stim, charchama. Xo'p, obunachilar, xo'sh, buni joyiga qo'yib qo'ydik. Mayli, ana endi bu rejalni yaxshi. Hozircha men o'ylashimcha obunachilar, lekin boshqa tomonlama yo'q. Tak tak tak. Rejal, salom. Salom, nima kerak senga? Menga nima gaplar demoqchi edim, shunchaki kechagi bo'lgan voqealar haqida so'ramoqchi edim. Kecha men bu yerda emasdim-ku. Kecha qayerda eding? Kecha uyda edim. Uying shu yerda-ku axir, mana bu yerda. Ha, kecha shu uyimdan chiqmadim-da. Uyingdan chiqmading axir, kecha uyingga kelganimda yo'q eding-ku. Ha, man kecha bilmadim, tualetga chiqib ketganimda kelgandirsan, sen ham bir paytini poylab kelasan-da. Max. Nima? Qanaqa Max? Men Max emasman. Sen isming hozir Umiko. Ha, Umiko. Voy, qara, esimdan chiqib qolgandi. Men uxlamasam bo'lmaydi. Kecha to'g'risi uxlamadim. Faqatgina horror o'yinlarni o'ynab chiqdim. Ha, mayli. Bo'pti, charchama. Gap bo'lishi mumkin emas. Obunachilar, bu Что-то bu вообще g'alati ko'rindi bu житель. Ha, katta ehtimol bilan mana shu житель bo'lsa kerak. Bo'lmasam men mana shu yerdan kichkinagina qamoqxona tayyorlab, uni qo'lga tushirishga harakat qilib ko'ray. Kimda kim shubhali ko'rinsa, hammasini mana shu yerga yig'ib kelaman va undan keyin oxirida so'roq qilaman. Mayli obunachilar, video qanday bo'lsa, videoga bitta like bosib, kanalimga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr, sizlar bilan qisqa vaqt ichida man Umiko bo'ldim. Uhu, lekin biroz qo'rqinchli.